Assalomu alaykum, qadrdonlar. Malibu 1 moshina olib qo'yganmiz. Buni moylarini almashtiramiz. Motor moyini. 354 ming yurgan mashina. Bunga германский dvinol qo'yamiz. 10 ga 40 polisintetika moy, пересадка lar zo'r. O'zi ham yaxshi moy. Bunga Pulsken firmasidan filtrini qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Malibu 1 ga 4,5 litr ketadi. Kelaverasizlar.